Aziz Nesin degan turk yozuvchisi haqida eshitganmisiz? Aziz Nesinning shunday hikoyasi bor. Bir erkak oilali, farzandlari bor, yaxshi joyda ishlaydi va u bir kuni bir oilasidan ajrashgan beva ayolni yoqtirib qoldi. Uni gulim va jonim deb atay boshladi. Ularning bu muhabbatlaridan erkakning birinchi ayoli xabar topdi va u bilan janjallashdi. Oila esa buzildi. Ajrashgan ayol o'ziga savol berdi: "Mening xatoyim qayerda? Nega meni oilam buzildi?" Va asta-sekinlik bilan u ham o'ziga qaray boshladi, atrofga qaray boshladi. Va u ham kimningdir guli va joniga aylandi. U erkakning ham oilasi bor edi. Voqea xuddi shunday davom etdi. Bu yurgan erkakning ham oilasi bor va uning oilasi ham xabar topib, u oila buzildi. Ba'zida biz o'zimizni baxtiyor qilish uchun boshqa bir munosabatni baxtsiz qilib qo'yishimizni o'ylamaymiz. Balki biz o'zimizda kechirgan hissiyotlar va og'riqlarni boshqalarda ham bo'lishi mumkinligini o'ylashimiz kerakdir. Ha, bilaman, oson emas. Xiyonat ko'rish, azob chekish ayol uchun bu og'ir, erkak uchun ham o'z navbatida og'ir. Ba'zida sabr degan tushunchani kattalar aytishadi. Balki kimningdir guliga va joniga aylanishdan avval men ham kimningdir hayotiga sababchi bo'lmasmikinman buzilishiga va yoki o'z ayolim boshqa bir insonning guli va joniga aylanmasmikin degan savolni balki berish kerakdir. Siz nima deb o'ylaysiz?